Assalomu alaykum ish mototsikl ishqiboz akalar. Mana shu mototsiklni biz yaqinda olib keldik. Mana bitta yuvib tarab qo'ydik xolos aka. Mana shu mototsiklni mana sotamiz. Ish Planeta 5 Sakadiska aka. Mana olib kelib, ko'chaga olib chiqib, bir haydab korobkalarini, ходовойлаrini ko'rib qo'ydik, sinab qo'ydik. Mana mototsikl yurishlari yaxshi, akkumulyatorlik, svetlari, povorotlari yonadi aka. Motori tovida akajon. Buni egasi tez haydaverib, dixanasini ochib yuboribdi aka. Mana shu mototsikl sotiladi aka. Hozir mana yurg'izib beraman aka. Mana qachonki aka bir haftadan keyin ham benzin kachatlamasdan turib mana bu pasosni tortib bir ikkita tepib turib bir tepsiz yonyapti aka. Mana bu dokumentlari joy motorlarga, ramalarga to'g'ri keladi joyida. Faqat arka nomeri aka tushirib qo'ygan ekan. Arka nomeri yo'q. Mana baloni aka. Mana kojixlar, mana amazatillar joyida. Mana bu gulishitlarni qarang aka. Bunaqa gulishitlar ancha-muncha mototsiklda hozir yo'q aka. Mana bu tomoni ham yaxshi aka. Mana gulishitllari. Mana hozir men kaliti yo'q aka. Mana bir ikkita tepasizda mana bu yerda mana ключатори bor ekan. Ключatorini bunday qilasizda, bir tepasi yuradi. Mana bu tomonini setkasi jicha yarmi yo'q ekan aka. Mana ovoz. Setkasini yarmi yo'q ekan. Agar sotilguncha setka topib olsak, joyiga qo'yib qo'yamiz aka. Mana ishlashlar aka. Svetlari. Kendi ближний ishlaydi aka. Mana bu поворот aka. Поворотлari yonadi. Signal. Motori yaxshi akajon, chopyapti mototsikl. Xudo xolasa mototsikl mana sotuvga tayyor akalar. Telefon nomerlarini ham aytib o'tamiz. 90lik 776 00 72. Endi akalar bu janu sakadiskaliga jicha qimmatroq oldik. Endi buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 9 million so'm aka, jicha kelishtirib beramiz. Faqat kamroq, ja endi unaqa ko'p basu, ozgina kelishtirib beramiz aka.